Mana bu makiyajni ko'ringlar. Prям kartinka effekt Photoshopa. Bu makiyaj bilan любой bitta rasmlaringiz kartinkaday chiqadi. Bugun sizlar bilan shunaqa makiyajni takrorlaymiz. Обязательно yuzimizni namlantirib olamiz. Qoshlarimizni tarrab olamiz. Qoshimizni kal tomonini ploskiy kistichka bilan korичневый rang bilan soch mana dona to'la soch qilib chizamiz mana. Sizlar bilan konsilerni oldik, kistichkani oldik. Ozgina konsilerdan nabirать qildik. Lehqa ровно qilish kerak. Ya'ni mana lishni joyini убирать qilib tashlaysizlar. Sizlar bilan такой слегка персиковый или же кирпичный rang olamiz. Va ko'zimizni chetiga aylanma harakatda rastушевка qilamiz. Tozaroq kistichka bilan rastушевка qilamiz. Bu tenglarni izi qolmasligi uchun, острый взгляд berish uchun ko'zimizni mana bu qismiga ozgina konsiler qilamiz. Ozgina точечка прям, chunki bu tartay konsiler yo'yib tashlaydi mana ozgina. Qitenni mana bu yerga uramiz. Kim qanaqa podvodka bilan удобно bo'lsa chizish, o'sha bilan chizsin, bilan chizinglar. Tak, strelkaga ahamiyatli bo'linglar, потому что strelka bu yerda ozgina широкий bo'lish kerak, ya'ni ozgina qalingina bo'lish kerak-da. Strelkani o'ta qo'yishni yaxshi. Ko'zimizni sqotasiga tegmasdan jildini o'rganib olmaslik kerak. Qani chiqyapti? Chiqyapti. Vau, strelkani olmaslik. Judayam muhim joyi. Tush. Ketdik. Обязательно база под макияж. Mana yuzim quruqroq. Charlotte Tilbury Nam Sponge. Lumendan Blur. Mana bu tonalkani bir kapla qo'shamiz. Endi ko'zimizning tagida tartay konsiler обязательно. Bu плотный konsiler полностью синяк, пеняк, недостаткalaringizni yopib tashlaydi. Ey go'zal so'zlari esa. Дальше. Жидкий korrektor. O'tdan manda. Oho. Ana. Tepaga qarab. Pudra ko'p ishlatmaymiz, ozgina changini ishlatamiz mana. Hoppa. Dior fioletovisini ishlatamiz. Nabirать qildim и yuzimdan beriga mana. Wow. Endi ozgina ishlatamiz highlighter. O'zim highlighterni sevaman. Мы можем это не жалеть, в принципе. Обязательно коричневый qalam mana. Men sevaman prям bu etapni. Tabiiy lablarimizga ozgina konturdan chiqib chizamiz. Bir maqtanay dedimda. Dinozavr vaqtidan qolib ketgan pomadam. 9 Lux Visage pomadasi. Mana bu qizil rangi, prям sizlar izlayotgan qizil rang. Blesk от Chic xiyonat qilmayman shunga.